Hasad qandoq paydo bo'ladi? Abu Bakr al-Razi rahmatullahi alayh o'zlarini tibbiy ruhoniy kitoblarda aytgan ekanlar. Hasad baxillik va ochko'zlikni birlashishdan paydo bo'ladi. Lekin u baxillikdan ko'ra yomonroq. Chunki baxil o'zini mulkida bo'lgan narsani hech kimga berishni istamaydi. Hasadgo'y esa o'z mulkida bo'lmagan narsani hech kimga berishni istamaydi. Birovga yaxshilikni xohlamaydi hech qachon degan. Baxildan ham yomon ekan. Baxil cho'ntagidagi narsani birovga berish xohlamasa, hasadchi anu bunga berib qo'ymasin ekan-da. Niyati shu ekan. Birov-birovga yaxshilik qilib qo'ymasin deb ish qilib bo'lar ekan niyat. O'zining mulkida bo'lmagan narsani ham birovga berishlarini xohlamaslik. Alloh taolo Qur'oni Karimda astaezu billahi aytadiki: "Nahnu qasamna baynahum ma'ishatahum fil hayatid dunya." U insonlarni o'rtalarida ma'ishatlarini hayoti dunyoda taqsimlab qo'ydik. Ya'ni kimga qancha berishi Alloh taolo hal qilib bo'lgan, bu masala yopilgan. Hasadchi endi nima bo'ladi, bilasizmi? Hasadchini ichidagi tuyg'ulari, dunyo qarashi Alloh taolo taqsimotda adolat qilmadi degan bo'ladi. Tushundingizmi? Ana unga buncha beribdi, menga buncha beribdi, yoki bunga ko'p beribdi, menga oz beribdi. Bunga yaxshisi, menga yomoni deganida eng avvalo Alloh taoloning taqsimotidan rozi bo'lish o'rniga norozi bo'ladi. Norozilik ortida Alloh taolo taqsimotda adolat qilmadi degan bo'lar ekan. Alloh saqlasin. Chunki Alloh taolo taqsimot qilib qo'ygan.